Assalomu alaykum. Bugun sizlarni sotiladigan tiko narxlari bilan tanishtiraman. Unda boshladik. Bu oq tiko yili 97-yil ekan. 80 ming kilometr yurgan kilometr probegi 25 million so'm narxlanyapti. 4 ta balon almashtirilgan, hadavoylar qilingan, haydashga sharoit qilingan. Telefon raqami 90lik kod bilan 718 41 46. Mashina Buxoroniki. Bu Tiko ham yili 97-yil ekan. Narxi 18 million so'm deyilyapti. Probegi yozilmagan, endi kim biladi, lekin yurib turgan mashina ekan. Telefon raqami 94lik kod bilan 158 50 24. Mashin Namanganda turibdi. Bu Tiko'nun yili 98-yil ekan. 20 million so'm deyilyapti. Probegi mana shunaqa narsa yozilgan ekan. 3,555,745 km. Agar chindan shunaqa bo'lsa, eshakda ishlagan ekan. Xo'p, bu mashin Samarqandda turibdi. Nomeri 91lik kod bilan 538 16 21. Telefon qilib yana so'ray olasizlar. Lekin yurib turgan normal mashina ekan. Bu Tiko yil yangi ekan, ya'ni 2001-yil ekan, yangiroq. 386 ming kilometr yurgan probegi 30 million narx aytilyapti. Bir qo'l haydalgan mashin, faqat ishga borib kelingan deyilyapti. Hadavoylar yangi qilingan ekan. Telefon raqami 99lik kod bilan 866 35 50. Mashina Toshkentda turibdi. Bu oq rangli Tiko 1999-yil ishlab chiqarilgan. 198 500 km probeg yurgan. 25 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 94lik kod bilan 556 26 12. Mashina Farg'ona viloyati Beshariqda turibdi, Beshariq tumanida. Holati yaxshi. Parter qilish ham mumkin ekan yoki naqd sanaladi. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Oq Tiko bor ekan sotiladigan. Yili 2001-yil. Narxi 22 million so'm deyilyapti. Navoiyda turibdi bu mashina. Telefon raqami 99lik kod bilan 719 92 22.
Oq Tiko bor sotiladigan. Yili 99 yil. 460 ming kilometr yurgan. Narxi 25 million so'm. Tikoning holati ideal. Faqat ishga borib kelingan bir qo'l minilgan mashina. Hamma joy joyida, faqat olasiz, minasiz. Rasxodlari yo'q. Telefon raqami 99 lik kod bilan 354 22 59. Tiko срочно sotiladi. Yili 2000-yil, 12 million so'm deyilyapti. Bu Tiko Xorazmda hozir. Holati normali, yurib turibdi mashin. Срочно sotilar ekan. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib gaplashasizlar. Agar sotilib ketmagan bo'lsa, tezroq ulguringlar. 12 million so'm. Yaxshi narx. Telefon raqami 90 lik kod bilan 719 06 51. Holati zo'r Tiko sotiladi. Yili 2003-yil, 391 ming kilometr yurgan, 29 million so'm deyilyapti. Mashin hamma joyi tiniq, super Tiko ekan. Stoykalari ham tiniq, hamma joyi chotki, zanglagan joyi yo'q, svarka yegan joyi yo'q. Kami bor mashinda ozroq 20% kraska bo'lgan. Chiqol, bog'lik hamma narsasi tayyor bo'lgan. Nomer 91 lik kod bilan 608 07 72. Срочно pul zarur uchun bitta Tiko sotiladi. Xorazmda ekan bu Tiko. Yili 1999-yil ishlab chiqarilgan, 136 ming kilometr yurgan, narxi 1600 dollar deyilyapti. Bu mashin hamma joyi o'sha haydash uchun qilingan, saka diskalari bor, super Tiko. Hamma joyi chiki-chiki. Ideal Tiko. Haydash uchun qilingan, pul zarur uchun sotilyapti. Ikkita aybi bor, uni ko'rsatilgan rasmda ko'rasizlar hozir. Chiqib, nima deydi? Pul zarur uchun 1600 dollarga sotilyapti. 16 milyondan sal oshadi. Endi kursga hisoblasa, kim birinchi oladigan bo'lsa, foyda qilgan bo'ladi deb o'ylayman. Tikon holati ideal turibdi. Mana bu joyi ozgina chirgan ekan. Yana bitta kichkinagina aybi bor. Qolgan joyi ideal. Nomeri, telefon nomeri 99 lik kod bilan 662 86 86. Oq Tiko sotiladi. Xorazmda ekan. Yili 1998-yil ishlab chiqarilgan, 352 ming kilometr yurgan, 20 million so'm deyilyapti. Ichiga chiqollar qilinib, yaxshi mehr berilgan Tikoga. Telefon qilib gaplashaverasizlar egasi bilan, oyog'ini
Telefon raqami 90lik kod bilan 092 21 23. Gurlan shahrida ekan. Super Tiko.